dunyo o'tkinchida birpasda o'tib ketadi bizdan oldingilar ham o'tib ketishdi bizlar ham o'tib ketamiz bizlardan keyingilar ham o'tib ketadi faqatgina robbimizdan uzoqlashib ketib qolmasligimiz kerak robbimizdan uzoqlashib ketib qolsak boradigan joy yo'q ishoning e agar olloh o'zidan uzoqlashtirib qo'ysa boradigan biror bir joy yo'q faqat bitta joy bor shaytonni oldi shayton qiyomatgacha orzu qiladigan maqsad qaniydi banda robbisidan uzoqlashsada mani hamrohim bo'lsa deb orzu qiladi allohga qasam ichganku san shu bandang tufayli mani jannatingdan haydadingmi tabi izzatik man sani izzatingga qasam ichamanki bandalarning shukur qiluvchi holatda topmaysan deydi maqsad faqat bizni aldashda işte. bizni aldab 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 birga jahannamga o'zi bilan birga olib kirib ketish biz bunga yo'l qo'ymasligimiz kerak robbimizga qaytishimiz kerak robbimizga qaytadigan vaqt keldi allohga ibodat qiladigan ixlos qiladigan muxlis bo'ladigan vaqt keldi olloh hadis surasida aytadi ey mo'minlar ollohni zikri uchun sizlarni qalbingiz qo'rqadigan payt kelmadimi deydi yuraverasizlarmi shunaqa qilib deydi dunyo hayotiga berilib bu laib va lahudan iborat bo'lgan dunyoyingizga berilib ollohni unutib yuraverasizlarmi qachon robbingizga qaytasizlar axir robbingizga qaytadigan vaqt kelmadimi deb alloh taolo bizga eslatma beradi